Ayni vaqtda Sirdaryo tuman tibbiyot birlashmasi Navro'z shukuhi davom etmoqda. Vaziyatdan foydalanib, hammani Navro'z bayrami bilan tabriklab qolamiz. Va bizni kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum. Salomatsiz, charchamasizlar. Bayramlar muborak bo'lsin. Raqsga tushlar gap yo'q, kayfiyat zo'rligini bilyapti. Kayfiyatga yarasha ish bo'ladi. Shuning uchun kayfiyat ko'tarilyapti. Niyatlar. Navro'z bilan hammani tabriklaymiz. Hamisha har kunimiz bo'lsa Navro'z. Mana shunday ajoyib kunlarimizda yaxshi ishlagan jamoalarga yarashadi. Shunday o'tirish, mana hokim bobomizni yaxshi tabriklari bo'ldi, vazirligimiz tomonidan tabriklar bo'ldi. Biz tibbiyot xodimlari 26-yil o'zgacha ruhda bo'lsin. Prezidentimiz aytgandek, eng yuqori darajagacha chiqaylik. Butun dunyo havas qiladigan darajagacha. Yana yil Navro'zlarga mana shu oramizda uzilmasdan hammamiz faqat g'olibona yuraylik. Salqin saharlarda bodom kunida. Bormi? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qalay? Bayramlar muborak bo'lsin. Xalqimizni niyatlar bo'lsa bemalol yo'llashingiz mumkin. Hamma bayramni tabriklayman. Sog' salomat bo'lib yurishsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Vodiylarda, qirlarda bahor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Ko'zim tushdi hozir. Bayram bo'lsa ham planshetni ushlagansiz, viza bo'lsa joyida ketasiz. Avvalo insonlar kasal bo'lmasin. Xalqimizga niyatlar, tilaklar bo'lsa bemalol yo'llashingiz mumkin. Xalqimiz tinch bo'lsin, bayramlar muborak bo'lsin. Yanagi yilgi hayit bayramlariga hammamizni bekami ko'z yetkazsin Xudoyim. Вызов lar kam bo'lsin, xalqimiz hech qachon kasal bo'lmasin. Har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi. Bormay, salomat. Kayfiyatlar qalay? Zo'r bo'lyapti. Niyatlar. Hamma yuzga kirsa, bunday bayramlar har doim ko'p bo'lsin. Nima, sahna ko'rinish ko'rsatilarmi? Yo'q, bugun imij shunaqami? Yo'q, men laparchi boboy. Laparchi, qanaqa lapar bo'ldi? Turli xil surxoncha. Bir kuplet aytish iloji bormi? Qanqa o'charar ekanlar? Eshitilyapti. Kayfiyatlar qalay? A'lo darajada. Niyatlar, Diagnostika nomer 1. niyatlar bo'lsa, Niyatlar, shu bayram hammaga muborak bo'lsin. Demak, niyat qilib, chiroyli davralarda hamma chiroyli niyatlar qilib, duolarni qo'l ochganlarga hammasiga ijobat bo'lsin. Hammaga bayram muborak bo'lsin. Ana u oddiy qilib aytganda, o'zingiz sohasiga odamni qachon yuragi og'risin, faqat sevganda og'risin, boshqa payt og'rimasin. Hamisha yuraklarda sevgi, muhabbat jo'shqin tortsin. Hammani kirib kelayotgan Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Bugungi hayit bayrami bilan tabriklayman. Oilaviy tinchlik, xotirjamlik tark etmasin. Orzular orzuligicha qolmaydi, yuragi urib tursa bas. Salqin saharlarda bodom kunida binafsha labida yerlarida bahor qushlarning parvozi yillarning nozi baxmal vodiylarda qirlarda bahor.